Obyektimizdan ozgina video qilamiz, nima ish bo'layotganini ko'rib chiqamiz. Bu obyektimizga 3 kun bo'ldi, xudo xohlasa, tushganimizga. Hamma radiatorlar ilindi, xudo xohlasa. Bu yoqda и bu yoqda mehmonxona, bu pol bo'ladi bu. Narsalarimiz tayyor. Bu yerda ham mana shtrabalari ham bo'lgan, mana, четкий, xudo xohlasa. Bu xonamiz mana pinoplex, bu radiator. Bu yoqlar oshxona, hali bo'lgani yo'q. Pinoplexlar hali yerga yo'q. Hop. Mana radiatorlar endi issiq suv, sovuq suvga turba tashalibdi. Bu oshxona, oshxonaga keladigan issiq suv, sovuq suvga turba tashlanib, shtraba ham bo'libdi, xudo xohlasa. Kanalizatsiyasini orqaga chiqaramiz bu yerda. Bu xona pinoplex. Bu yerda radiatorimiz yo'q. Uyda ichida bo'lgani sababli mana bu yoqda dush. Bu yoqda mana kollektorlarni terishni boshladik, xudo xohlasa, chiroyli qilib. Mana. Расходомерный kollektor bilan chiroyli qilib ishlab beramiz, xudo xohlasa. Sistemamiz лучевой sistema bo'ladi. Mana уже kanalizatsiyalar tashlab, стяжка lar quyildi bu yerda. Bir mashinaga bo'ldi, mana joy tashaldi. Bu yerda mana раковина, shu devorga sal planni qilib chizib ketgan edik. Bu yerda o'rtada polmol yuvsa suv ketadigan trap qo'yilgan, unitaz и dushniki. Hop, dushni xudo xohlasa plan bo'yicha bu tarafga qo'yamiz shablonni. Hamma narsa plan bilan. Shunaqa gaplar. Ishlarimizni etapma-etap qo'yib boramiz. Bu yoqlar ham shtraba bo'ldi. Güzel. Hamma yo'q, xudo xohlasa, zo'r bo'ladi. Xato qilish yo'q. Xato qilishga haqqimiz ham yo'q. Cho'tka qilib, xudo xohlasa, terib beramiz. Bu derazani tagiga kollektorni qo'yishimiz sabablari ham bu yerga radiator ham sotib olmadik. Chunki o'zidan mana shu temirlardan chiqqan issiqlik, xudo xohlasa, bitta radiator kuchini beraveradi. Har tomonlama qulay qildik. Kollektorni, masalan, maniylarga yoki buni koridorga, mana tarafga qo'ysa ham bo'ladi. Endi bitta yutuq tarafi, bitta radiator qo'yilmadi. O'zidan issiqlik chiqaradi и bitta radiator kuchini beradi. Shunaqa foydali taraflari ham bor, do'stlar. Murojaat qilaverasizlar. Mana заказчик akamiz keldi. Ishiga 5 ukamizni, ishiga 5. Zo'r bo'ldi mana shu yerda. Xudo xohlasa.